Aka, demak yasalayman, lekin hozir vaqtim yo'q deb qo'yaman. Kamida 5 barobar ko'proq topgan bo'lar. Agar men faqat sotuvlar bilan shug'ullanganimda. Baribir menga plus bo'ladi deb o'ylayapman-da. Lekin shunchaki mijoz kursini tseximda deb o'ylasangiz, siz hech qanday foyda kelmaydi. To'xtash, to'xtash kerak emas. Hozir aynan payt tayyorgarlik qilish. Keyin mashina, mashina kreditdan topib berdi, savobni qilib beradigan. Siz nima qilsangiz ham, tekinga bersangiz ham, bo'lmaydi. Qaror qabul qilish, balki ushbu mijozingiz o'zi qaror qabul qilmaydi. Assalomu alaykum, ustoz, yaxshimisiz? Alaykum assalom, yaxshimisiz ustoz, charchamaysizmi? Yaxshi, assalom. Ko'rganimdan xursand bo'ldim. Nima harakat qildingiz? Harakatlar juda sekin bo'ladi, ustoz. Sekin bo'ladi, yo baribir natija bormi yo? Klientlar bilan muloqotlar ancha natija yaxshi. Ham o'sishda ancha o'zgarish bo'lmayapti-da. Endi o'sishda deganda o'sishda. Birinchidan bitta narsani tushunish kerak, bitta narsani asosiy narsa. Siz hozir yanvar, fevral ne sezonda ishladingiz? Hozir ro'za paytida ne sezondan ham yana ham suz bo'ladi. Ro'zadan keyin chiqqaningizda sezonda bir oy hech bo'lmasa ishlab ko'rib, keyin aytishingiz mumkin. Chota ustoz natija yaxshi bo'lmayapti, o'smayapman deyishingiz mumkin. Keyin muammolarni ko'rib chiqsin bular. Bu birinchidan. Ikkinchidan agar siz o'zingizga doimiy ravishda savol bersangiz, nima uchun usmayapti? Siz aniq nimani topishingiz mumkin bo'ladi? Muammosi. Ushbu muammosini birgalashib yechsak bo'ladi. Oddiy, siz nima deb o'ylaysiz? Nima uchun siz usmayapsiz? Ana shuni uncha bunday tashlab joyini. Hozir qarang, mendan mebellarni zagaz bo'ldi, bir odamga yaxshi mebel yasab berdim, kuxini, o'shani mebel zo'r, ko'ngillariga zo'r qo'yasa berdim. Uşu uyu bitti yaptı değil mi? Adelkeleri nima bulu yaptı. Ben oşanasını bitkizdim. Uzu adelkeleri bitkiz çıkıp gitti. Onge yana spalin garnitur, divan kristle kerek bulu yaptı da. Nima bulu yaptı da. Yani, burada hemen sen o maçı vakti yoktu. O zıh bulu yaptı. Kütmeyim ben de yaptı. Bir hafta mal işledim. Gap yok. Lekin yana müyette 15 günde hemen sen koyup veremem de yaptın. O onu kütüşte havlamı yaptı. Kvarteren koyu maçı. Şapşatma magazinden ok kilosu da koydu da. Kiyin. Balki magazinden ok kilosu da koydu da. Yani sahil üstüşüm girerek degen toptama girdim de. Yani onu kundiremadım. Yani ne madem tacribe gitmedim yani. Demek üstüş tacribe de. Lekin bu da albatta tacribe hamamızda gerek. Hangi kup onu ortarsa çünkü on son buladı misal şu biznesi yürütüşke. Lekin isimizden adam çıkarmayın. Bu bitta mucuz bulan hesap qilish qiyin. Ya'ni agar siz 50 ta mijoz bilan gaplashganingizda 50 tadan 45 tasi misol uchun sizdan olmaganda u muammo desangiz bo'ladi. A siz bitta mijoz sizdan olmagan bo'lsa bu degani usmayapsiz degani emas. Bu degani balki u uchun prioritet boshqa joyda. Tushunasizmi? Bu degani sizning mijozingiz emas. Men ham unday tushkunlikka tushmadim. U tez narsa xohlayapti, endi unga men yetkazib beraman. U real narsa, men hech qanday xafa bo'lmadim. U ham yaxshi tushundi meni, prosta keyin boshqa kreditlar topib berdi, savobni qilib berayotgan. Xafachilik bo'lmadi. Prosta unga tez kerak. Men yetkazib bera olmayman. Shu masala bo'lmasa hech qanday. Endi shunaqa narsa bo'lib turadi. Hech qanaqasi yo'q. Yana ham o'ylab chiqish kerak, haqiqatan ayb mendami yoki mijozning o'zidami? Bunda ko'rish kerak, lekin bundan hech ham nima qilish kerak emas. Bitta mijoz. Men unga boshida aytdim, aka dedim, senga dedim, mana shular kerak, hamma narsa mebel kerak, shular birdan yasavrayik, boshlavrayik dedim. U nimalardir o'yladi, bir ishimni ko'ray deb o'yladi yoki nimadir o'ylanib to'xtatib qo'ydi-da, keyin oxirga kelganda birdan mebellar kerak deb qoldi, magazindan olib kelib tashladi. Lekin mebelga xursand bo'ldi. Fotoshni ham ichingizdan chiqarmang, asosiy qonun qoidalaridir. Asosiy qonun qoidalari. Narx to'g'ri kelishi, birinchidan ishonch, sizga ham mahsulotingizga ishonch bor desak, misol uchun yaxshi. Sotuvchi sifatida siz ishontirasiz, ishonyapti. Chunki uje zakaz qildi. Demak, bu zina pog'onasidan o'tdingiz. Bundan keyin nima bo'ladi? Qaror qabul qilishi, balkim ushbu mijozingiz o'zi qaror qabul qilmayapti. Balkim maslahatchisi bor, balkim akasi bor, xotini bor, boshqasi bor, birgalashib maslahatlashgan. Tushunasizmi? Akasi bor degan. Ha, vot. Qaror qabul qilishida siz yana ham ushbu darslarni ko'rib chiqing. Kurucu aynen bana şu gibi. Karar kabul kılışıdır. Eğer hali hem zakaz mı yaptı mı? Hakikaten uzun. Karar kabul kılış uzun gizli mi? Kimdir buna masak atlaşmanız gerek? Suraşınız gerek de. Dur masak atlaşın gerek. Eğer masak atlaşınız gerek. Yani kuprok malumot gerek bilsen gelin ayeti bir ama. Dip koyuşunuz bu. Bu bu.
İkinci muamma doğru kigen pay degen basitçimiz var. Eğer bu insanga doğru kigen pay bulmagan bolsa, siz nima qilsangiz ham, tekinga bersangiz ham, olmaydi. O adam ham yana bitta narsasini bildim. Bozordan bozor narxiga olib kelib juda arzonga oldi-da. U men aytgan narxlardan bilmayman 100 dollar, 100 dollar ham, 200 dollar ham arzonligiga olib kelib tashladi. U olib kelgan mebellarni ko'rdim. Aka men bunaqa mebel yasashni bilmayman dedim-da, u kulyapti-da menga. Mayli deyishib, to'lib tursin shu uy deydi, men qutulay deyapti-da. Kim akasi bilan maslahatlashyapti? Shunaqa vaziyat bo'ldi. Arzonroq bo'lsin, pul deb tashlash. Endi nisizon aytaman-ku, nisizon bo'lgan paytda tayyor mebellar ham tan narxdan ham arzonga beradigan insonlar ham juda ko'p. Hozirgi paytda sebestoymasi tan narxdan ham arzon olishga ham juda ko'p narsa lozim bo'ladi. Juda ko'p narsa. Mana misol uchun biz ham hozir qurilish qilamiz. 2 oy oldin 140 mingga olingan kafillar, hozir 6 qatish qurilamizda 140 mingdan olingan kafillar bugun pachkasini, ya'ni pachkada 1 to'r kvadrat bo'ladi. Bizlarga 100 mingdan beradi. Ya'ni 2 barobar arzonga aylanadi. Tushunasizmi? 2 barobar arzonga aylanadi. O'shanda ham qaningda bizlar 2 oy oldin olganimizda shunaqa narsa. Hozir uje hamma narsa olingan, endi 200 kvadrat oldik. Qolgan 600-700 kvadrat qimmat narxda o'qildi. Bunaqa narsa ham bor-da. Bu hamma narsani tajribada kelib chiqaveradi. To'xtash kerak emas. Hozir aynan payt tayyorgarlik qilish. Taxminan bir oy qolmadi. Bir oydan kam. Mana shu hayt ulsa, ko'rasizlar, 10 kun davomida qanaqa hamma yo'q buzilib ketadi. Xayron qolasiz. Hozir keyin bitta narsa aytmoqchi edim. Endi mening joyim shahardan sal chekkaroqda, 20 km chekkaroqda shahardan, markazdan. Xo'sh. Kreditlarim sexini ko'ray, yaqin deyapti, rayonda desam sal nima deb o'ylayapti. Lekin men bular arenda sexlarni ko'ryapman, chiqyapman Olex'dan. Shunga nima deysiz? Agar yozmaga yaqin arendaga chiqaversammi? Shahar markaziga. Agar siz shunchaki mijozga ko'rsatish uchun sexni arendaga olmoqchi bo'lsangiz, noto'g'ri. Agar sizga haqiqatdan markazga yaqinroq joyga olsangiz, ishingiz tezroq yuradi, ayrim aspektlar evaziga sizga osonroq bo'ladi degan maqsadda olsangiz bo'ladi. Hisob-kitob chiqarish kerak-da, undan. Lekin shunchaki mijoz kursini seximni deb o'ylasangiz, sizga hech qanaqa foyda kelmaydi. Sexni ko'rmoqchi, o'zingiz sexingizda mana sizga maslahat-da. Menda ham misol uchun shahar chetida fabrika bo'lgan, oldim. Sentrdan bir mana shahar postidan bir 2 kilometr nari berdi. Asosiy zakazchilarim konkretno sentravoy insonlar bo'lganda, poytaxt sentridan qimmat baho beradi. Ular so'ragan paytda albatta kelmaydi. Endi men kameralarni qo'yib qo'ydim sexlarga. Shunaqa onlayn ravishda ishlaydi. Sexni qayerda ko'rsa bo'ladi. Palon adres aytaman. Agar senga qiyin bo'lsa, mana qarang. Sразу ochib yuboraman, telefonda ko'rsataman. Mana bu birinchi sexim. Bu yerda misol uchun xomashyo tayyorlanyapti. Ikkinchi sexim, uchinchi, to'rtinchi, beshinchi, sakkizta sexim bo'lganda, har birta sexda odam ishlayotgan jarayonlarni, oborunda ishlayotgan jarayonlarni kuzatib turibdi onlayn. Mana hozirgi daqiqada nima bo'lyapti? Mana biz zakaz qilamiz, mana bu narsa qilamiz. Yoki misol uchun qani ma'lumotlarim tayyorlanyaptimi? Telefonda o'zida ko'rsataman-da. Uje ishonch qotdi-da bu. Siz ham shunaqa usulda ham ishlashingiz mumkin. Bir-ikkita kameralarni qo'yib, onlaynga ulatib, qayerda sexing? Sexim mana adres xohlagan paytda kelishingiz mumkin. Agar qanaqa sexim desangiz, mana hozirgi paytda mana shogirdlarim ishlayapti, sexim kichikroq, lekin bizlar ruchni ish qilib, chotka qilib beramiz. Zavodskoy deya, yoki misol uchun bundan ham zo'r sifatni gapirasiz-da. Bu ham bo'lsin. Endi bu bitta klient tomonidan qaraydigan bo'lsak, misol qulaylik tomoni baribir mana hamma narsadagi magazin va mening hamma narsa yaqin bo'ladi. Baribir menga plus bo'ladi deb o'ylayapman-da. Agar arendaga olsangizmi? Ha. Agar aytaman-ku hisobini chiqarib, hamma narsa misol uchun logistikada yutaman, bunday yutaman, bunday yutaman desangiz, lokatsiyani o'zgartirish stoy. Stoy. Bu narsani ham o'ylab chiqing. Menga faqat hamma tomondan plus bo'lyapti. Har tomondan plus bo'lyapti, faqat menda qolyapti. Ishni ko'paytirishim kerak. Qancha ishim ko'p bo'lsa, arenda bilinmaydi-ku, qancha ish bersangiz chiqaveradi-da. Qancha sotuv bo'lsa, arenda bilinmaydi. Lekin bu yerda vaqt bo'yicha ko'p vaqtim ketyapti. Ham bu yerda puldan qochganday bo'lib arenda olmayapman, ham vaqtim to'g'ri bir borib kel, bir narsa aytadi, kerak bo'ladi, yana borib. O'zim rayonda ham sexim darajada talabga javob beradi, katta emas, bir kichikroq joy. Ko'rib turibman shaharda yaxshiroq joylarda. Endi sizlar tomonlaringda arenda joy ham arzon bo'lsa kerak, qancha bir? 10 ming so'm, 5 ming kvadratiga olaman. Kvadrati 15 mingmi? Har xil kelishamiz deyapti, telefonda gaplashib ko'rdim, kelaver, gaplashamiz deyapti. Hammasi muhtoj degan o'sha arendatorlar ham bizga o'xshaganga muhtoj. Kelib gaplashamiz deyapti.
telefonda gaplashib qo'yapman, biri 300 dollar, biri 400 dollar. Bir xil tayyor texlarni ham ko'ryapman keyin, ustoz, hamma abonentlari borlarni ham. Bo'ladi, bo'ladi. Shunaqa ish qilsangiz ham bo'ladi. Va Duhpilni roverlari bor, shunaqa stanoklari borlari ham bor. Ular bitta ikkita hali bor, hali berilmagan joylar turibdi Samarqandda. Ularga ish topib bera bilishim, shu oqlab ketishim sal shu joylarda men bilim tajribam yetmayapti, shu joyda bor. Bunday qilay, agar arenda sizga to'g'ri keladigan bo'lsa, sizga maslahat arenda bo'yicha aytaman. Birinchidan arendani hozirdan harakat qilish kerak, sezon boshlamasdan oldin bo'lsa, o'sha aytaman-ku, sezonga hali bir 2 hafta, 3 hafta bor boshlanishi. Hozirdan harakat qilsangiz, birinchidan arzonroq kelishingiz mumkin, chunki talab kam. Ikkinchidan, arendatorlar bilan gaplashganingizda kamida 2 oy vaqt oling. Nima degani 2 oy vaqt? 2 oy turmasdan men kiraman, svet o'tkazaman, boshqa qilaman, chunki xarajatlaringiz bo'lmasin uchun bo'ladi. Kuchishimga 2 oy joylashimga vaqt berasiz. Keyin 2 oydan keyin to'lashni boshlayman deb gaplashing. Hech bo'lmasa 1 oy oling. Lekin misol uchun ishlab chiqarishlarga hozir ham misol uchun qotgan joylarim 2 oy muhlat beradi. Insonlar. Kelishamiz narxini keyin 2 oy to'lamasdan joylashguncha vaqt oladi. Joylashgandan keyin 2 oydan keyin uje hisob kitob ketaveradi. Tushunasizmi? Bu narsani ham inobatga olaman. Keyin yana bitta narsa so'ramoqchiman ustoz, men hali firma ochmaganman-da, men eng qulay nima ochishim kerak? Firma. Siz hozir samozalikni ochsangiz ham bo'ladi. Sizda hozir kichkina ishlab chiqarish emas-da sizda. 2 kishi, 3 kishi ishlashingiz bo'ladi, u ishlab chiqarish emas, datchika ham, ya'ni xususiy tadbirkor ochsam noto'g'ri bo'ladi. Sizga nalogovoyga borasiz, o'sha soliqchilarga borasiz. Men samozalikni ochmoqchiman, ya'ni o'zimni band qilmoqchiman ish bilan. Ish bilan band. Ish bilan band. O'shani borasizda, o'sha yerda tanlaysiz programmada. Men shuning uchun mebelni restavratsiya qilish, mebelni yasash, mebelni yasash. Balki siz ikkita olish kerak bo'ladi. Misol uchun har birtasi 200 ming yoki 150 ming so'm bo'lsa, olasizlar. Ikkitasini olasiz. Misol uchun mebelni ishlash va ikkinchisi mebelni sotish. Ikkitasini olasizda yiliga 200-300 ming to'laysizda, shu bilan bemalol shot ochishingiz ham mumkin bo'ladi, bemalol hech kimdan qo'rqmasdan ishlashingiz mumkin. Shu hujjat bilan ham arenda ham olishingiz mumkin. Ha, shartnoma qilsa bo'ladi-da. Da, bemalol. Ustoz, yana bir narsa aytmoqchiman. Sizda individual kursingiz ham bormi? Individual kursingizda nima qilsak kerak? Individual kurs emas, individual konsultatsiyalar. Bu kursni ana shunga yozdirsam shunga tezroq shu narsaga yana asla olmasin. O'zi sizga mana shu misol uchun hali yosh tadbirkorlarga oyiga 2 marta konsultatsiya yetadi. 2 marta misol uchun onlayn yakka-yakka konsultatsiya 40 minut. Bemalol bir oyga yetadi. Ya'ni men bergan maslahatlarni, bergan vazifalarni kamida 2 hafta bajarasiz, bir marotaba bergan vazifa. И shunda keyingi safar uchun vazifalarni tekshiriladi va keyingi vazifalar beriladi. Shunda qadam-qadam bemalol rivojlanishingiz mumkin. Hozir siz ham biznes bo'yicha ustozsiz, ham mebel bo'yicha tajribangiz ko'pki, shuning uchun aytayapman-da. Bo'lishi mumkin. Endi u biznesda mebeldami, biznesdami farqi yo'q. Gap tajribada emas. U nima qilish kerak-da? Ko'rib chiqish kerak. Qaysi eng samarali daromad olib keluvchi mebelda faoliyat yo'nalishda qaysi faoliyat eng daromad ko'p olib keluvchi? Podzakaz qilish oson nimaga? Chunki siz bir marta mijozsiz va o'zingizni bir hafta, 2 hafta yoki bir oyga ish bilan band qilasiz. Lekin daromadda samaradorlik juda past. Undan ko'ra o'zingizni ushbu sotuvchi sifatida rivojlantirishingiz lozim. Sizga o'xshagan kichik, misol uchun, sexchalar juda ko'p. Ishsiz o'tirganlar ham juda ko'p. Qo'lidan yaxshi narsa keladiganlar ham juda ko'p. O'shalarni mahsulotini o'tini botini to'g'rilatib, bularga to'g'ri tushuntirib, har xil misol uchun g'oyalarga kelgan misol uchun yangi modellarni ishlab, bularga qildirib, mijozga sotsangiz ko'proq daromad qilasiz. Mana oddiy misoldan ko'rsatganda bir 3-4 yil oldin tushunganman-da, haqiqatan to'g'ri tushunganman. Ko'pchiliklaringizga yetkazmoqchiman, lekin ko'pchiliklaringiz oxirigacha tushunmayapsiz. Ya'ni, men misol uchun qarang, katta fabrikamanda 70-80 ta inson ishlaydi. Eng qimmat narxlardan mebel olaman. Lekin hamma misol uchun analiz qilganimda bir yilda bu sabr 20 ta mijoz bilan gaplashaman. 20 ta mijoz menga 70 kishilik, 80 kishilik jamoani ish bilan bichib qo'ygan holatda ta'minlab beradi. Tushunasizmi? Shuni evaziga men ishlab chiqarib, undan ham ko'p oson bo'ladi, atkaz qilaman. Chunki meni ishlab chiqarishim ipolmayapti. Endi tasavvur qiling, shu jarayonda misol uchun men 30%-40% misol uchun daromad ko'raman. Agar men 30-40% emas, 20% daromad ko'rib, lekin 20 ta mijoz bilan emas, 200 ta mijoz bilan ishlaganimda qancha pul toparman?
Çoğazmı? Un kara kapayıp gittiydi gizli. Aaa, tak tak, o da geçkur, zor taparadı bu şapayı. Kamede 5 bin barman kuprof topken bular. Agar manfaqat sotuvlar bilan shug'ullanganimda. Mijozlarim bor. Misol uchun brendim yaratilgan. Hamma misol uchun Farhod Mamatov, Aleksandr Klassik, mebelni fabrika, eksklyuziv mebel chiqaradigan hamma bilan. Shunaqa mebel chiqaradigan insonlar ham juda ko'p. Chunki o'zim shogirdlarim ham sexlarda ochib qo'yib ish qilib turganlarim juda ko'p. O'sha sifatni beradik. Qo'limdan chiqqan shogirdlar. Lekin men ularga ish bermayman, chunki o'zim sexim bilan band. Qaniydi ularga ish tarqatib, prosta sotuv bilan shug'ullanganimda. Shug'ullanganimda. Nima bo'ladi? Keyin esa shunga o'tganman. Sexlarni yopib, sotuv bilan shug'ullangan. Rostmi? Bu haqiqatdan 2-3 barobar daromad oshib ketdi. Birdan. Shunarsan tushunib ketdingmi? Albatta. U sohangizda mutaxassis hech baho bermaydi. Klass mutaxassis bo'lishingiz shart. Agar siz shunaqa rivojlansangiz o'zingizni va mijoz bilan to'g'ri ishlashni rivojlantirsangiz, daromadingiz barobarlab ko'p bo'ladi. U 100% haq. Kecha bir joyga razmerga bordim. Eng zo'r kuxni yasalasanmi deyapti-da. Men o'zi unga javob beraman qoldim-da. Yo'q dedim keyin vaqt. Eng zo'rini, haytekda eng zo'rini, eng qimmat bulumlarini qo'yarasanmi deyapti. Endi bulum bilan to'g'risi ishlamaganman. Unda baribir marjansi ko'p yaxshi bo'ladi-ku. Qimmat mebeldan. Endi qimmat mebeldan marjansi ko'p bo'ladi deganda ham o'zidan-o'zi ko'p bo'lmaydi. Uni yaxshilab hisobini chiqarish lozim. U uni nima qilishga o'rganib chiqish lozim. Chunki daromad siz ham muammolardan chiqib ketishingiz hech gap emas. Furniturlar qimmat. U muzakara u har birta misol uchun bitta furniturani kamida 5 xili bor-da. U misol uchun nazar tutganda eng qimmatligisini siz esa eng arzonligini hisoblagan bo'lishingiz mumkin-da. Haqiqatdan furnitur nima ekanligini biladimi yo'qmi yoki gaplashish kerak u bilan. Misol uchun bulumda ham o'ziga yarasha zo'r nimalar bor. Men bulumda nima deydi? Aptovik hisoblanardim-da, aptovik mijoz hisoblanardim. Mana 20% chegara bor. Tushunasizmi? Agar klient prosta misol uchun bolalar bilan jo'natsam bunga, tanlasin, hamma narsani olib beramiz. O'tta to'laydi, 20% uje menga tushadi. 2000 3000 dollarni masalan topadi-da, uje 20% tushunchangiga tushadi. O'zidan o'z, bulumdan o'z. Tushunasizmi? U zo'r. Undan qo'rqish kerak emas, ha, yasalaman deb qo'yish kerak. Men hisob kitob qilaman 1-2 kun. Sizga narxini aytaman, berasiz, yasab beraman. Undan qo'rqish kerak emas. Hech qiyin joyi yo'q. Hozir haytek ramkalar chiqqan kimmi? Ichiga svetchalar qo'yib, juda ham boshqacha bo'lib chiqyapti-ku. Shulardan yasaydik deb bittasi nima qildi? Yo'q aka, men ham tezroq yasash kerak edi. Xullas, men birdan aytdim-da, men bundan yasolmayman dedim birdan. Qiynalmayman. Yasol, mana qarang, sizga maslahat beraman. Hech kimga yasolmayman deb aytdim. Bir marta gapirdingiz, ikki marta gapirdingiz, keyin gap tarqaladi. Bu inson yasolmas ekan deb degan gap tarqaladi. Agar qo'lingizdan kelmasa yasach. Aka, bemalol yasolmayman, lekin hozir vaqtim yo'q deb qo'y undan. Lekin bola bemalol yasar ekan vaqtlari yo'q, demak ishi ko'p shunaqa zakazlar. O'sha gap bunaqasiga tarqaladi, tushunasizmi? Doim hammalaringizga aytaman, hamma narsa psixologiyada bo'ladi. Butun savdo, biznes, pul, hamma narsa psixologiyadan kelib chiqadi. Siz psixologiyasini o'ylamasdan turib biror narsa noto'g'ri gapirib qo'ydingizmi, keyin narx qo'yaman deganingizda ham qo'ya olmaysiz. O'tgan safar yasolmayman deding-ku, deb qo'ysachi. Siz уже tayyor bo'lgan paytingizda bo'ldi, yasolaman. Yo'q, o'tgan safar yasolmayman deding-ku, уже ishonmayman. O'shaning uchun hech narsa qo'rqmasdan gapirish kerak. Mana bitta narsani aniqlashtirasizmi? Yaqinda mana shogirdlarim bilan bir gap bor edi. Skromni yashash kerakmi, skromni yurish kerakmi? Bu joyda juda qiziq nimasi bor-da. Qanday bir chegaralari bor, juda qiziq chegaralari. O'zingiz yashashingiz skromni bo'lishi kerak. Ya'ni qancha pul topayotganingiz, qanaqa yashashingiz, qancha bo'sh yotayotganingizni, yumushingizni skromni bo'lishi shart. O'shanda kustaydi. Lekin ish qilayotganda, mutaxassis sifatida gaplashganda, umuman skromni bo'lmaydi. Umuman skromni bo'lish kerak emas. Maqtanchoq bo'linglar. Hamma narsa qo'limdan keladi. Любой narsani qilib bera olaman. Men nomer adimman. Hammadan zo'r qilib bera olaman. Hamma hech qachon o'zlaringiz skromni qo'lingizdan kelgan taqdirda qabir olamiz, harakat qilamiz deyish kerak emas. Bo'ldi, уже inson ishonmaydi. Hozir biznesda skromniklarni zamon o'tib ketgan. Hozir konkretni jostki, qo'limdan keladi, любой bisbotla beraman deganlarni zamon ekan. Siz shunday deb qo'ying, keyin ish olgandan keyin kerak bo'lsa zararga tushsangiz berasiz palib. Kerak bo'lsa yaxshi ustozni topasiz, yaxshi mutaxassis topasiz, birgalashib harakat qilasiz yoki kimdirga pul berasiz kerak bo'lsa. Lekin bilsin, siz qilib beraman dedi, aytingiz hamda va'dani ustida turdingiz.
Umuman skromlik bo'lmaydi. Ish qilayotganda. Qaysi daromad qilayotganda juda skromlik, skromlik bo'ladi. Ha, hech qachon maqtanmaydilar qancha pul ishlash. Mana bu ikkita chegara. Tushuntir oldimmi? Individual maizga yozasam bo'ladimi? Individual kurs. Bo'ladi, bo'ladi. Bunga shogirdlaringizga telefon qilib bersa, ular bilan maslahatlashinglar, u nima aytadi, qanaqa usulda ishlash mumkin, qanaqa ishlash mumkin. И уже keyin rejalashtiramiz. Iloji boricha mana shu hayitdan keyin qilaylik, chunki hayitgacha ham roza payti ishlash ham qiyin, ham birikta bitmagan ishlarim bor da hozir. Ularni bitkizaman. Mana ustoz, siz qachon desangiz bilan, mana shuncha vaqtdan o'tdi, yana kutib turamiz. Endi faqat emas, harakat qilish kerak. Harakat qilish. Harakat qilish. Ustoz, davay deb tursangiz, men harakat qilaman, vaqt ajratib. Agar hech kim meni ham misol uchun innamasdan nima qilsa, mana yuraveraman ishlarim bilan. Shunday ustoz, masalan, shogirdlar bilan yozilib nima qilaman da. Yozilib bo'ldi, sizni aqiyat qilsin, chunki ayrim hozir уже mayga ham yozilganlar, da, konsultatsiyalar. Mayga ham rejalashtirib qo'ydim. Уже oldindan zakaz berib bo'ldi, уже paytda vaqt ajratilganda уже konkret tushdi. Chunki yana hozir hamma narsa ochilsin, ishlar yurganda уже murojaatlar juda ko'p bo'ladi menda. O'shani oldindan olish kerak. Xo'p, ustoz tushundim. Katta rahmat, yana sizga.